assalomu alaykum ukraina rossiyadan nima xohlayotgani ochiqlandi ukraina tomonining rossiya bilan muzokaralar pozitsiyasi harbiy harakatlarni to'xtatish rossiya qo'shinlarini ukrainadan olib chiqib ketish va hududni himoya qilishdan iborat bu haqida ukraina tashqi ishlar vaziri dmitriy kuleba telemarafon efirida ma'lum qilingan ushbu harakatlarni to'xtatish rossiya qurolli kuchlari ukraina hududidan olib chiqib ketish muzokaralar stolida gaplashish kerak chunki urush davom etmoqda urushni to'xtatish kerak ukraina hayotini ukraina shaharlarini saqlab qolish kerak lekin gapirish taslim bo'lishni anglatmaydi va hech kim taslim bo'lishni rejalashtirmagan keling lavrovning gapiga quloq tutaylik unga munosib javob beramiz deydi vazir bundan tashqari rossiyaning natodan voz kechish haqidagi talablarini izohlar ekan ukraina diplomatiyasi rahbari prezident vladimir zelenskiy hozir xavfsizlik kafolatlari haqida gapirayotganini ta'kidlagan hozir urushni to'xtatish kerak hozir ukraina xavfsizligini ta'minlash kerak shuning uchun ham prezident ukraina xavfsizligi uchun kafolatlar haqida gapirish kerakligini aytdi lekin u oh, hech qachon natoni na maqsad sifatida unutishimiz kerakligini aytmagan dedi kuleba